Assalamu alaikum, azim olar. Men kursdoshimman, singlimga baxt tilayman. Hamisha billar xursand bo'lib. Bravo! Assalomu alaykum hammaga. Dada ekala ayam bilan ikki dunyo baxtli bo'ling. Dada baxtli bo'ling. Xo'shovlar. Alohida minnatdorchilik bildirib ketaman Dilfuzaxonga. Dilfuzaxon qansiz? Martlar mana martlar qiladi bu ishni. Bitta qarsak chop qo'yar shu kuzda. Tazim qilaman men sizga tan berdim kam siz akasi Suzada Dilshod akam bosh og'ir bo'lsa kerak ajoyib aka gap qilish mumkin emas hamma maqtovlar sizlarni oilalarga bugun shu darajaga yetkazgan